o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev butun jahon etno sport konfederatsiyasi raisi najmiddin bilol erdo'g'on boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi muloqotda milliy sport turlari va xalq o'yinlarini yanada rivojlantirish va ommalashtirish masalalari yuzasidan fikr almashildi uchrashuv avvalda bilol erdo'g'an o'zbekiston yetakchisiga turkiya prezidenti rejab toyib erdog'anning salomi va eng ezgu tilaklarini yetkazdi ilk bor xiva shahrida dunyoning 60 dan ziyod mamlakatidan qariyb 2000 nafar sportchi ishtirokida o'tkazilayotgan xalqaro etno sport festivali qo'llab quvvatlangani va yuksak darajada tashkil etilgani uchun samimiy minnatdorlik bildirildi suhbatda qo'shma yo'l xaritasi asosida ta'lim dasturlarini ishlab chiqish tajriba almashish mutaxassislar murabbiy va hakamlarni tayyorlash yoshlarni etno sportga keng jalb qilish bo'yicha hamkorlikni kengaytirish masalalari ko'rib chiqildi bizleri Hive'deki festival vesilesiyle ağırladılar. xiva shahrida o'tkazilayotgan xalqaro etno sport festivali janob prezident bilan uchrashuvimizning asosiy mavzusi bo'ldi o'zbekistonda milliy sport turlari va xalq o'yinlarini ommalashtirish borasida qilinayotgan ishlarni butunjahon etno sport konfederatsiyasi yuqori baholaydi birgina xivada tashkil qilinayotgan xalqaro etno sport festivali ham o'zbekistonning bu yo'nalishga befarq emasligini anglatadi festival ko'lami keng bo'lib unda jahonning oltmishdan ortiq davlatidan ikki mingga yaqin sportchilar qatnashmoqda asosan butunjahon etno sport konfederatsiyasiga a'zo mamlakatlar vakillari ishtirok etyapti e'tiborlisi mazkur festival ilk marta istanbuldan tashqarida o'tkazilyapti va buning uchun aynan o'zbekiston tanlandi umid qilamizki nafaqat xiva shahri balki o'zbekistonning boshqa hududlarida ham bu kabi etno sport festivallari o'tkaziladi janob prezident ushbu yo'nalishdagi loyihalarni kengaytirish va rivojlantirish borasida qarorlar qabul qilgan muloqot davomida bu borada kelgusida qilinadigan ishlar haqida ham fikr almashdik zotan milliy sport turlari va xalq o'yinlari rivojlantirish orqali millatning o'tmishi qadriyatlari saqlab qolinadi o'zbekiston tomoni shuni yaxshi tushungan holda bizning loyihalarni qo'llab quvvatlamoqda uchrashuvda nafaqat bu balki ikki davlat o'rtasidagi aloqalar haqida ham suhbatlashib turkiya prezidentining salomlarini yo'lladik aytishim kerak o'zbekistonda o'zimizni xuddi o'z uyimizdagidek his qilamiz shu o'rinda o'zbekiston prezidentiga ushbu qabul uchun tashakkur bildiramiz o'zbekistonda hissediyoruz sayın cumhurbaşkanına bizleri ağırladığı için de çok teşekkür ederiz